une élite. Adi, hayvonot bog'iga boraylik. Bugun yakshanbi-ku. O'g'lim, bor o'rtoqlaring bilan o'ynagin. Bor choyingni ichgin. Nima qilyapsiz? Ishlayapman. Nega ishlayapsiz? Pul topish uchun ishlayapman. Bir soatda qancha pul topasiz? Bir soatda 30 ming topaman. Bor xonangga borib o'ynagin. Shuncha o'yinchoq olib berganman. Qarz berib turing. Qarz?
aqlli bola bo'lib o'tirgin, xo'p? Yaqinda senga ukacha olib kelaman. Pulni nima qilasan? Menga yarim soat vaqt ajrating.